bir kuni bir kishi bilan men ovqatlanib o'tirgan joyimizda dasturxonda asal bor ekan patir bor ekan shu patir bilan asalni shunday tomog'iga olishligi bilan tomog'iga tiqilib qoldi ko'zimni oldida o'lib qolishiga sal qoldi shu odam ko'karib ketgan nima qilishni bilmayman men haligi asal bilan nima yopishib qolgan tomog'iga odam shunchalik bir zaif holatda turadi alloh subhana va taolo zolimlardan o'ch olishligini buni misollari judayam ko'p yaqin tarixdagi holatlarda ham masalan odamlarni qancha qonini to'kkan odamlar nimalar bo'lgan mana hajjoj hajjoj ibn yusuf saqafiy shunchalik katta zolimlik bilan mashhur bo'lgan hatto umar ibn abdulazizni gaplari bor agar ummat hobizlikda musobaqa o'ynasa biz hajjojniolb borib yutib kelamiz degan ya'ni bizni de hobizimiz hech kim teng kelmaydi unga birinchi o'rinimiz degan shunchalik darajada bir zolimlik bilan tanilingan odam qamoqda bir yuz yigirma ming odamni o'ldirib yuborgan deydi qamab qancha odamlar qamoqda ayollar bilan erkaklarni bitta joyga qamab qo'yar ekan umuman quyoshni issig'idan qamoqxonani usti yopiq bo'lmas ekan quyosh yozin qishin ochiq joyda bo'lgan shunchalik bir qiyinchiliklar bo'lib qancha ayol o'ttiz ming ayol qamoqda o'lgan deydi eng qilgan yomonliklaridan biri said ibn jubayrni o'z qo'li bilan so'yib o'ldirganligi said ibn jubayr ummat unga muhtoj bo'lib turgan ahli ilm kishi shu odamni oxiri duosi shu bo'lganki o'lishida ey robbim shu odamni mendan keyin hech kimga hukmini o'tkazmagin degan qarang duoni o'ziga duo qilmaganlar men qutqaz meni demagan mendan keyin hech kimga shuni hukmi o'tmay qolsin degan haqiqatda u kishini o'ldirgandan keyin o'zi bir ruhiy kasalga uchragan kechasi uxlolmaydigan holatga kelib qolgan qornidan ichidan bir narsani yeb kelavergan ichini ikkita qo'li bilan qornini tindalab qonatib tashlaygan qornini menga nima bo'lyapti ichim kuyyapti deb ichim deb qo'li bilan tin hatto yonida turgan odamlar nima qilishni bilmay qornini kuydirib bosar ekan qorniga sezmay ekan o'sha kuyganligini ham sezmay ekan ko'rgani kelgan odam xuddi yosh boladey hungrab yig'layotgan bo'lib qolgan ekan bu, bu holat o'zi bo'lmaydi hasanul basriy u kishini oldiga kelganda hasanul basliga yig'lagan ekan menga nima bo'lyapti deb men senga nechi marta aytgan edim solih kishilarga zulm qilmagin degan edim degan mayli men sizga meni shifo bo'lsin deb duo qiling demayman iltimos menga duo qiling tezroq jonimni olsin olloh degan shunchalik qiynalib ketganligidan yani bu tarixdan bizga bir namuna bo'lib qolgan narsalardan zulmni oqibati shunday bo'ladi ollohni bandalariga zulm qilgan odamlarga bularni orqasida olloh robbil alamin turibdi u zot faalul lima yurid xohlagan narsasini qiladigan zot kimki agar olloh tarafida bo'lsa bu odam xursand bo'lsinki olloh robbul alamin siz tarafingizdami hech nimani yo'qotmaysiz ollohni topgan odam hech nimani yo'qotmaydi ollohni yo'qotgan odam hech narsa topolmaydi olmaydi ollohni yo'qotdimi bu odam bo'ldi zarar ko'rdi degani